Siz bor dunyoyimning quyoshi yorqin, siz bor hayotimda huzurda bir jon, siz bor osmonimda yulduzlar yaqin, yaxshiyam yonimda borsiz onajon. Assalomu alaykum. Ayni daqiqalarda bizlarni tinglab borayotgan barcha yaqinlarim, sizlarni bugungi shukronali kun, tavallud ayyom bilan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Ilohim qalbingizdan huzur, halovat, yuzingizdan tabassum hech qachon sizni tark etmasin deya bugungi maktublarimizni ham o'z egalari tomon yetkazishni boshladik. Ayni daqiqalarda efirda tinglab borayotganingiz yaqinlarimga tabriklar TV loyihasi va kamina boshlovchi Diyora bo'laman. Bizni kuzatishda davom eting, zero biz sizni yuzingizga quvonch ulashishdan aslo charchamaymiz. Biz esa boshladik azizlarim. Alo, Assalomu alaykum. va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Kimyoxonani jonimiz bilan bog'landikmi? Ha. Salomatmisiz onajon? Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi ertalabdan? Yo'q. Rahmat. Bu sizni Telegram tarmoqlaridagi yaqinlarimga tabriklar loyihasidan bezovta qilmoqdamiz onajon. Ayni damda siz bilan g'oyibona suhbatda bo'layotgan loyiha boshlovchisi Diyora bo'laman. Rahmat. Onajon, bugungi shukronali kuningiz muborak bo'lsin. Baxt, shodlik, mehr, muhabbat hayotingizda doimo mehmon bo'lsin. Yuzingizdan tabassumlar, ko'nglingizdan umid, hayotingizdan esa baxtlar arimasin. Umringiz ziyoda bo'lsin onajon. Rahmat. Billa bo'lsin hammamizga. Ilohim, sog' bo'ling. Doimo yaqinlaringizning hurmat e'tirofida yurmoqligingizni tilakdoshimiz. Onajon, bugun biz loyihamizga shukrona ayyomingiz munosabati bilan samimiy tabriknoma yetib kelgan. Ayni daqiqalarda men sizga ajoyib bir savol bilan yuzlamoqchi edim. Ushbu tabriknoma egasini kim deb o'ylayapsiz mehribonlaringizdan? Xo'sh, kim deb o'ylayapsiz? Topingchi. Mehribonlarimdan osmondagi quyoshim, yonimdagi yondoshim, mehribon qizalog'im bitta qizim bor. Shundan bo'lsa kerak. Albatta, onalik ko'nglingiz sezdi bittada qizalog'ingiz ekanligini onajon. Go'zal qizingiz Malikaxon opamiz nomlaridan edi. Rahmat. Tinchlik sog' bo'lsin. Doim meni baxtimga yuzladan o'sha bolalarni baxtiga birgalikda er-xotin hajlarga borib yursin. Ilohim, va ularga hamroh bo'lgan yaqinlaringiz, umr yo'ldoshingiz Alixon otamiz, o'g'illaringiz Valixon aka, Samuxon aka va kelin qizlaringiz Fotimaxon opa, Nozimaxon opalar va nabiralaringiz ham sizni yaxshi ko'rishliklarini aytib qolishgan va sizni tavallud ayyomingiz bilan tabriklab qolishgan onajon. Rahmat. Siz ham sog' bo'ling, Xudoyim hamisha yurtni xizmatida bo'ling. Ilohim, aytganingiz kelsin. Mumkin bo'lsa birozgina qimmatli vaqtingizni olsam va qizingiz Malikaxon opamiz nomlaridan kelgan go'zal dilnomalarni ham sizga yetkazib qo'ysam degandim onajon. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Maylimi? Mayli, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Unda qabul qilib oling onajon va sizni tinglab boring. Xo'p. Assalomu alaykum. Qalbi go'zal, mehrligim, go'zal duolari ila yo'llarimiz yoritguvchi mushtaparim onajonim. Sizni bugungi shukrona kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Ilohim umringiz uzoq, tana joningiz sog', qalbingizda huzur, halovat, yuzingizda esa har on tabassum bo'lsin. Inshaalloh dasturxonimiz to'g'rida bizlarga bosh bo'lib yuring. Xonadonimizning farishtasi, mehri daryo, serg'ayrat, yuzlaridan nur porlagan voliday muhtarama onajonim. Allohim yanada ko'p xayrli kunlarni hadya qilsin. Hech qachon armoningiz bo'lmasin onajon. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Siz ham meni yaxshi ko'rasiz. Jonim, onajonim, mehribonim o'zimni. Ko'zlaringiz doimo quvonib yursin. Yuzlaringizdan tabassumlar arimasin. Sizni menga hadya aylagani uchun Allohimga behisob shukronalar bo'lsin. Dadajonimlar bilan yana ko'p yillar rohatimizni ko'rib yuring. Bilib bilmay ko'nglingizga ozor bergan bo'lsam uzr so'rayman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman onajonim.
va ardoqlayman. Baxtimizga doimo salomat bo'lib yuring. Umringiz uzoq bo'lsin. Bizga qilgan mehnatlaringiz, o'gitlaringiz, shirin so'zlaringiz mukofot qilib, Allohim sizni ikki dunyoning savobi, saodatlari, rohat va farog'atlari bilan siylasin. Barchamiz birgalikda Allohimning baytullohlariga chorlab mehmon bo'lishligimizni nasib qilsin ilohim. Bularingizga shukr onajonim, dadajonim bilan qo'sha qarib, nevara-yu evara to'ylarida bosh bo'lib duolar qilib o'tiringlar ilohim. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Mehribonim onajonim. Dunyosidan ketyapman to'lib, yuragimni ishqqa qo'rsaydim, niyat qildim bir inson bo'lib. Onam bilan hajga borsaydim, katta bo'ldim, ulg'aydi bo'yim, lekin hamon boladay o'yim, o'shalardi barcha orzuyim. Onam bilan hajga borsaydim, duolarin qilmaydi kanda, duolarga javob yo'q menda. Hoji onam derdim o'shanda, onam bilan hajga borsaydim. Mehribonim onajonim, jannat iforligim, sizni yana bir bora tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan tabriklab qolaman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Dunyolarga alishmasman siz onajonim deya go'zal dil izhorlarni qizalog'ingiz yakunlab qolganlar. Onajon, sizning ham qizingiz uchun dil so'zlaringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Siz ham yetkazib qo'yish imkoniyatiga egasiz qizalog'ingiz uchun. Xo'p, rahmat. Tinchlik sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Xudoyim birgalikda hammamiz oilaviy boraylik, katta kichik haj amallarini bajarishga. Shularni qatorida, bizni qatorimizda siz ham boring. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, bolalarning baxtiga, bizni baxtimizga. Xudoyim bitta qizim bor. Umri rizqi uzun bo'lsin. Ikkita o'g'lim bor. Kelasi ham tinchlik sog', umri uzoq bo'lsin. Hammamiz baxtimizga, hammasi sog' bo'lib yursin. Sizga ham katta rahmat, sog' bo'ling. Xudoyim el yurtini xizmatini qilib charchaman. Rahmat sizga ham onajon. Aytganingiz kelsin ilohim. Samimiy tilaklaringiz, duolaringiz uchun kattakon rahmat. Rahmat sizga ham. Ertalabdan kayfiyatingizni ko'tara oldingizmi onajon? Xursand bo'ldingizmi? Xursandman. O'zi ham kim eslarkin deb eslab turdim. Rahmat, sizlarni ham tinchligingni sog' bo'lsin. Ilohim. Birinchi bo'lib biz esladikmi sizni? Ha, rahmat, sog' bo'ling. Sizlar deyna. Onajonim, bugungi kuningizni xayrli va barakatli o'tkazib oling. Amin. Samimiy suhbatingiz uchun sizga ham kattakon rahmat. Vaqtingizni biz uchun ayamasdan ajratganingiz uchun. Rahmat, siz ham sog' bo'ling. Salomat bo'ling onajon. Xo'p. Onamsiz o'tsa bir on, yozim bo'lar qahraton. Yaratganim berimkon, onamni saqla omon. Davosiz dard bo'lmayin, gullamasdan so'lmayin, tirik bo'lib o'lmayin. Onamni saqla omon. Shahdim mening shiddatim, yerda topgan jannatim, jonimdan ham qimmatim. Bu ko'nglim qilma sarson, onamni saqla omon. Onajon farishtam, men uchun yarim jonin bergan. Onajon sarishtam, dard bersa Alloh kulib yengan. Onajon gul yuzim, jonidan jon uzib bergan. Duogo'y shirin so'zim, aziz onam, onajonim.